Eng qizig'i 920 ming so'mdan sotilayotgan edi. Hozirgi kunda 850 ming so'mdan, 70 ming so'm yana tushib beriladi. O'zimizni kanalimiz obunachilarimizga. Derazasini ham, eshigini ham. Eng qizig'i, Alkafon bilan Lamborni o'rtasida 70 ming so'mdan 80 ming so'mgacha farq qiladi. Hozirda bizda 20 ming so'mga farq qilyapti xolos. Alkafon bilan Lamborni o'rtasida qizillarnikida. Plastik oq romlarimizni 600 ming so'mdan sotganligimizni 550 ming so'm yana ham tushib beramiz, xudo xohlasa. Bularni 1lik, 90lik, 160, 170 razmerdagi oq plastik romlarimizni 470 ming so'mdan 450 ming so'mgacha qilib beramiz. Jigar ranglarimiz va мокрый romlarimizni plastiklarini 820 ming so'm, 30 ming so'mdan qilib berayotganlarimizni 800 ming so'm, ya'ni 790 ming so'mgacha qilib beramiz. Bunaqa narxni hech qayerdan topolmaysizlar. Sizga qaysi razmerdagi va qanday rangdagi mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimizni tagidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Sizga biz bor ma'lumotni yetkazib beramiz.